Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост pristamiz tayyor bo'ldi. Размер i 1.40 ga 2.40. Lasetti 15 lik balonlar qilib berdik. Mana balon holatlari yangi. Taglarida amortizator ressor bo'ladi. Mana taglari amortizator ressor, ressorlar ham 51 53 ta ressordan qo'yib berdik, Bakvat ressordan. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboyda. Samarqand qayerdan edi, akajon? Samarqand qayeri? Aka? Pastto'rg'onga ketdi. Samarqand Pastto'rg'onga ketdi mana. Bu yerda bir мост, ikki мост tayyor pristamiz bor. Ichkaridan ham tayyor bo'layotganlari bor. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Mana shu yerda telefon nomerlarimiz bor. Bir мост i, ikki мост i, 1.40 ga 2.40 щётка si olib qo'yiladigan qilib berdik. Фаркоп, elektromontajlarni bonus qilib berdik. 9,5 million so'mga taxlab berdik mana. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Bu yoqdan kelishi Unzot Manzotni o'tgandan katta trassani ustida bu yoqqa o'tib ketsangizlar, Toshkentga o'tib ketasizlar. Mana tayyor pristamiz ham bor.